Assalomu alaykum, qizlarjonlar, hammaga xayrli kun. Oriflame'dan navbatdagi zakazlarim yetib keldi mana. Hidlarini aytmaysizlarmi, korobkani ochganimizda, qizlar. Mana Giordani Gold Essence Supplement parfyumimizni, body kremi, tana uchun losyon, вообще zo'r, qizlar. Buni hidi shunaqa, xuddi ustinglardan parfyumga cho'milib olgandek hid keladi. Giordani Gold Essence. Bundan ham ikkita bor наличие da. Cho'milgandan keyin badaninglarga shunday surib yuborasizlar, shunaqa zo'rda, короче, ishlatib ko'rsanglar, bilasizlar. Mana, qizlar, bizani ikkita qo'l krem bor наличие da. Qo'l kremlarimiz новинка chiqqani. Mana bunisidan olcha, gilos hidi kelar ekan. Mana bunisidan hozir ochib hidlab ko'rdim. Bunisidan, esinglarda bo'lsa, Capri degan молоко li konfet bo'lardi, qizlar. Bunisidan mana shunaqa hid kelar ekan. Ikkalasi ham кожа ga zo'r foyda beradi, yumshatib, qo'linglarni mayin qilib qo'yadi. Keyingi mahsulotimiz bizani balzamchalarimiz. Buni ishlatib ko'rganlar judayam bilishadi yaxshi. Chunki natijasini bitta do'zda ko'rsatib beradi. Yumshatuvchi balzamcha. Bu смородина li, bunisi shirin olxo'rili. Hidlari ikkalasini ham shunaqa приятный. Uchiq toshganda, lab yorilganda, tirnoqlarning yonlari shilinganga o'xshab anaqa bo'lib ketadi-yu, o'shanda вообще zo'r foyda beradi. Bu bizani Cherry Blossomli гель для душ imiz. Buni sovuni, qo'l kremlari, гель для душ dan rosa sotganman. Vau, hidi вообще zo'r, qizlar. Qanaqadir shirin hidda. Me'daga tegmaydigan shirinligi. Bizani Love Nature seriyamizdan malinali sovunlarimiz, malina va мята li sovunlarimiz. Yog'li badanlar uchun tavsiya qilaman. Skrab bor, mayda-mayda qulchalari bor, qizlar. Keyingisi bizani Milk Honey seriyamizdan quruq badanlar uchun tavsiya qilaman. Hidi shunaqa zo'r, gupillab kelib turibdi, qizlar. Mazza qilib ishlatasizlar. Kimni badani qurib, qurib qaqshab ketayotgan bo'lsa, yorilayotgan bo'lsa, qo'llari ham shu sovunga bitta olib yuvib, mana bu qo'l kremlardan bittasini shunday olib surib ko'ringlar. Вообще zo'r natija ko'rasizlar, qizlar. Kimga nima kerak bo'lsa, yozinglar.